Kech qolding, ukam. Доставка ni endi o'zing yeysan. San ginat qilyapsanmi? Qatladan kelayotganimni bilasanmi? E, yoqadimi, yoqmaydimi? Olma buni. Жалоба ng bo'lsa, yozarsan, bo'pti. Mashqadingiz bo'lsa kerak. Aka, доставка ngizni olib keldim. Shunda olib chiqib ketasizmi? Shunda man 5-etajga olib chiqib bergin, chap tarafga, 43-uy. E, aka, olib chiqib berish mani majburiyatimga kirmaydi. Kerak bo'lsa tushib olib chiqib keting. Sen вообще блатной ekansan, a, ukam? Biz ham odamiga qarab muomala qilamiz. Mana доставка ngiz. Man sen bilan halicha kerakli joyda gaplashaman, tushundingmi? Man san bilan любой joyda gaplashaman. Bo'pti. Doniyor, Ha, o'rtoq, o'qishga bormasang asistent bo'lib ketasan. Kvartiramga ozgincha pul yetmayapti. Ozgina ishlab turing, 1-2 kunlarda o'taman. Sizlar aytolmagan gaplarni men aytishga harakat qildim. Доставщик akalarga tashab qo'yamiz. Rahmat.